Assalomu alaykum azizlar. Sizlar bilan ustoz Abdulloh Boboyev. Milliy sertifikatga, DTMga, attestatsiyaga tayyorlanmoqchi bo'lgan o'quvchi ustozlar uchun mana bu ekranlaringizda ko'rib turgan IDC matematikadan mavzulashtirilgan testlar to'plamini yechimlarini davom ettiramiz. YouTube'da buni ancha qismini yechimlarini o'zi YouTube'ga yuklab qo'ygan edik. Unga ham 9 oydan oshdi, 1 yilga yaqin vaqt kira olmadik YouTube'ga. Sabablari bor. Birinchidan kompyuterda yechim qilayotgandik, uni bilardingiz. Kompyuterimiz qotib, yarim soatda ishlab bo'ladigan mavzularimizni ham 1 soat, 1,5 soatlab vaqtimizni oldi. Uni YouTube'ga yuklash yana ham qiyin bo'ldi. Qiynaldik, to'g'risi. Keyin doskada yechim qilib ko'rdingiz. Doskada ham yaxshi bo'lar ekan yechim. Tezroq bitirdik, yaxshi bo'ldi, reaksiyalar zo'r bo'ldi-ku. O'zimga qiyin bo'ldi. Doska ham band bo'lib qoldi, o'quvchilar ko'payib ketdi. Sertifikatga tayyorlash kerak. Unga ham qiynaldim. Shuning uchun YouTube'da yechimlar to'xtab qoldi orada. Ko'pchilik obunachilarimiz yozdi, ustoz yechim qilmayapsiz, to'xtamang deb. Albatta, to'xtamaymiz. O'zi shu uchun tug'ilganmiz. Biz ilm yetkazish uchun tug'ilganmiz. Inshaalloh shuni oxirigacha yetkazamiz. Albatta, savob ulashdan inshaalloh charchamaymiz, azizlar. Doim aytgan gapim, ilm olish kerak va berish kerak. Ilm olishdan va berishdan charchamang deymiz sizlarga ham. Albatta, bu gap o'zimizga ham tegishli. Xo'p, orada bahona ham bo'ldi, boshqa bo'ldi. Shu qish kelib qoldi, qishda sovuq bo'ldi, yechim qila olmadik yana. Shu u yoq bu yoq yana nasib qilgan kuni shu ro'za Ramazon kunlari, yaxshi kunlarga kelibdi. Mana shu bugundan yechimni davom ettiramiz. Agar sizlarning kitobingiz bundan ozgina rangi boshqacha yo boshqa bo'lishi mumkin, chunki hozir kitob misol yangilanganda ranglari o'zgargan bo'lishi mumkin. Ichidagi bitta ikkita misolli kalitlari to'g'rilangan bo'lishi mumkin. Atak ichi bir xil. Chunki bu kitobni biz 3 yil oldin olib qo'yganmiz. Hozir kitob yangi holatda, usti sal rangli holatda chiqayotgan bo'lishi mumkin. Biz bu kitobni chiziqli tengsizliklar mavzusini ikkinchi testigacha yechim qilgan ekanmiz. Oxirgi yechimim o'sha ikkinchi test doskada bo'lgan ekan. Hozir buni inshaalloh yechim qilsak, albatta joylaymiz. Xo'p, bu gaplarni gapirayotganimga sabab shu yangi planshet oldim. Inshaalloh endi bahona bo'lmaydi. Birinchi video darsim qanday chiqadi? Yurakchalarni, layklarni qo'yasizlar, kommentni govlatib yondirsanglar. Xo'p, unga qarab yaxshi chiqibdi yoki yaxshi chiqmabdi deb o'zimizga xulosa qilamiz, yaxshilashga harakat qilamiz. Bu birinchi marta mana planshetda yechim qilyapman. Hayajon bo'lmaydi, lekin hali yozuvlarda, tushunchalarda jicha tezlashib ketib qolishi mumkin. Qiziqib ketib yangi planshet oldim. Inshaalloh Alloh muboraklik qilsin. Xo'p, azizlarim. Demak, biz o'zimiz kelgan joyiga o'tkazib olamiz. Xo'p, 104-bet ekan. Oxiri yechim qilganlarim mana shu ikkinchi mana chiziqli tengsizliklar mana. Ikkinchi test. Shu yerlarni yechim qilgan ekanmiz. Mana belgilab qo'ydim. Mana 19-20-misollarga e'tibor qarating. Shularni yechim qilgan ekanmiz doskada. Va shu go'zal tushunchalar berilgan ekan shu yerda. Biz buni tugatganmiz, 3-testga kelganmiz. Biz mana bu testdan boshlab yechim qilamiz, azizlar. Mana bu 3-test. E'tibor qarating, mana 104-bet. Sizlarda kitobning beti farq qilishi mumkin. Aytdim. Misollari farq qilmaydi. Xo'p, kompyuterda biz ekranga yaqinlashtirib olib, katta qilib yechim qilardik. Shu esimga tushib ketdi. Bunda ham xuddi shunday qilamiz. Kattalashtirib olib, yaqinlashtirib, massa qilib yechim qilamiz. 3-test. Xo'p, bo'yalib ketgan joylarni o'chirdik. Mana yaqinlashtirdik azizlar. Biz boshladik. Yana nima deydi? Comeback deydi-ku. Inshaalloh yaxshi ma'noda qaytdik. Alloh oson qilsin. Boshladik mana 3-test, birinchi misol. Xo'p. Katta qilib yaqinlashtirib oldik. Xo'p. Savolni o'qiymiz. Birinchi misol. A kichkina 3.9 dan, B esa 4.2 ga teng. Bizdan so'ralyapti 3A plus 4B ning eng katta natural qiymatini toping deyapti. Yaxshi.
buni mavzuni birdaniga tushunmay qolsangiz, ikkinchi testni qayta ko'rib oling. Ikkinchi testda ham shunchalar bomba holatda yondirib berilgan, juda ajoyib holatda ikkinchi testni yaxshi tushungan inson bu uchinchi testni ham biz tushuntirganimizda inshaalloh qiynalmay tushunasiz. Xo'p, mana boshladik. Demak, bizga 3a plus 4b ning eng katta qiymatini so'rayapti. Demak, men birinchi o'rinda 3a ni topib olaman. Demak, menda a-im kichkina 3.9 bo'lsa, tengsizlikni ikkita tarafini 3 ga ko'paytirib yuboraman. Shunda menda 3a bo'ladi chap taraf, o'ng tarafni 4 ga ko'paytirsam 4 karra 3.9 11.7 bo'ladi shunda. 3 karra 3.9 11.7 bo'ladi. Xo'p, endi 3a dan keyin so'ngra 4b ni ham topishimiz kerak. Mana 4b ni ham topib olamiz. Bizda b ni qiymati bor, 4.2 4 ga ko'paytirib yuboramiz ikkita tomonni. 4b teng bo'lib qoladi shunda 16.8. Ana endi bizga shu ikkovini yig'indisini so'rayapti. 3a plus 4b ni yig'indisini so'rayapti. Qo'shib yuboramiz. Ikkovini mana ustuncha qilib 3a ga 4b. Shunda bizda 3a plus 4b. E'tibor qarating. O'ng taraf katta. Chap tarafdan. O'zi ko'rinib. Shunda qo'shib yuborsak ham o'ng taraf katta bo'ladi yani. Qo'shib yubordik. 11.7 ga 16.8 qo'shsak 5. Xo'p, 7 8 2 mana 28,5. Demak 3a plus 4b ham mana bu so'ralayotgan ifodam 28,5 dan kichkina ekan. Demak, bo'ldi, bilib oldik. Bizga shu ifodaning eng katta natural qiymatini so'rayapti. Top deyapti. 28,5 dan kichkina eng katta natural son nechi bo'ladi? Albatta 28. Mana belgiladik. Keyingisiga o'tamiz. E'tibor qarating. Birinchi misol shunday ketdi. 3a plus b ham 28,5 dan kichkina bo'ldi. Demak, eng katta qiymati 28 da, eng katta naturali. Ya'ni butuni. Xo'p, keyingisiga o'tamiz. Mana shunday qilib ishlaylik. Doim shunday ishlardik. Xo'p, esimizga tushyapti endi sekin-sekin. Ikkinchi misol. Demak, y ga -3 oraliq, 2x plus 3y teng 33, x qaysi oraliqqa tegishli? Xo'p, ikkinchi testimizda ham xuddi shunday misollar ishlaganmiz. Bir takrorlab olasiz agar esingizdan chiqqan bo'lsa. Xo'p, shu yerdan 2x plus 3y teng 33 dan x ni topib olamiz. Demak, x ni topishim uchun 3y ga o'ng tarafda o'tkazib yuboraman. O'ng tarafga keyin 2 ga bo'lib yuboraman. Demak, menda hosil bo'lib qoladi x teng 33 minus 3y taqsim 2. Demak, x ni topishim uchun 33 dan 3y ni ayirib 2 ga bo'lishim kerak. Menga 3y kerak. Y nima oralig'i bormi? Azizlar, bor. Shu qo'sh tengsizlikni 3 ga ko'paytirib yuboraman. Chunki menga 3y kerak. Albatta, taktika boshlandi, yana o'sha usullar. Men 3y ga topib olaman oralig'ini. -3 3 ga ko'paytirsam -9. U yog'i 3y ga ko'paytirsam u yog'i 3 karra 7 21. Ya'ni musbat songa, ya'ni 3 ga ko'paytirganim uchun tengsizlik ishorasi o'zgarmayapti. Xo'p, mana bu yerda tengi ham bor. Katta yoki teng 3y dan katta yoki teng 21. Demak, 3y nima oralig'ini topib oldim. Sizlarga avvalgi darsimizda o'rgatgan edim. Buni yozib oling. Demak, 3y nima oralig'ini topdik. Demak, sizlar 3y nima oralig'i -9 kirmaydi, nuqta virgul 21 kiradi. Mana -9 dan 21 gacha 21 kiradi. Xo'p, -9 kirmaydi. Ya'ni 3y bizda so'ralgan yerga olib borib qo'yamiz. Mana bu yerdagi 3y ni o'rniga olib borib qo'yamiz. E'tibor qarating mana. Bo'yab ko'rsatib qo'yaman. Shu yerda 3y bor. O'rniga olib borib qo'yib x ni oralig'ini topib qo'yamiz. Xo'p, azizlarim. Shu yerdan bo'lib olaylik. Demak, x teng, e'tibor qarating. 33 minus 3y o'rniga olib borib qo'yamiz. -9 21. 21 kiradi mana. Taqsim 2. O'sha oraliqlarni o'sha sondan ayirishni tushuntirib o'tgan edim. Xo'p, mana bu 33 minus qavs ichida -9 21. Ana bu minus qavs ichida ikkitasiga ham ta'sir qiladi va 33 ni har bitta qismga qo'shib yuboramiz. Mana
E'tibor qarating mana x teng minusni ta'sir qildirib olamiz. 33 plus shunda 9 u minus 21 bo'ladi. Endi 33 ni qo'shib yuboramiz. Sonni oraliqqa qo'shish uchun har bitta qismiga qo'shamiz. 33 ni ham 9 ga qo'shamiz, 33 ni ham minus 21 ga qo'shib yuboramiz. Keyin 2 ga bo'lib qo'shishimiz kerak. Xo'p, tarafga davom ettirib turaveramiz. Demak, x teng 33 ga 9 ni qo'shsak 42 u kirmaydi. Chunki 9 kirmaydi. Nuqta virgul 33 ga qo'shsak minus 21 qo'shsak ana ikkita chegaraga ham qo'shyapmiz sonni. Uni o'rgatilgan. 33 ga minus 21 ni shuna qo'shib yuborsak, azizlar 12 bo'ladi. 12 kiradi. Chunki to'rtburchak qavsda. Shuni 2 ga bo'lib qo'shishimiz kerak. Oralig'i 2 ga bo'lishi o'rgatilgan. Bu ham o'sha o'tgan mavzuyimizda, o'sha testimizda, ikkinchi testda ishlab ko'rsatilgan. Xo'p, 42 ni 2 ga bo'lamiz. Ana oralig'i 2 ga bo'lishni har bitta qismini bo'lib qo'yamiz. 42 ni 2 ga bo'lsak 21 kirmaydi. Nuqta virgul 12 ni 2 ga bo'lsak mana 12 ni 2 ga bo'lsak 6 u kiradi to'rtburchak qavs. Endi biz x ni oralig'ini topib qo'ydik. Faqat endi 21 dan 6 gacha biz buni shuni to'g'rilab yozib qo'ysak bo'ldi. X teng kichkinasini oldin yozamiz. 6 kattasini u yoqqa olib yozib qo'yamiz. Oxirida shu to'g'ri yechim olsak bo'ldi. Demak, x'im 621 oraliqda ekan. Endi maydalab tushuntirganim uchun albatta ko'proq vaqt ketishi mumkin. Xafa bo'lmaysiz. Demak, bizda javob nima bo'ldi? 621. 6 kiradi, 21 kirmaydi. Demak, bizda B javob bo'ldi mana. Bo'yaymiz B ni. B javob bo'ldi, azizlarim. Xo'p, endi shunday uchirib olamizda. Keyingisiga o'tamiz. Xo'p, boshida o'zi doim odatim hamma biladi. Birinchi, ikkinchi misollarni yaxshilab tushuntirib olaman-da, shunga qarab qolganlarda sal tezlashib ketaveramiz. Xo'p, 3-misol. X, Y, Z butun sonlar uchun x'im 1 u 10 oralig'ida, y'im 3 u 9, z'im 5 u 10 ekan. Y taqsim x plus z ning eng katta qiymatini toping. Demak, yozib olamiz. Bizga y taqsim x plus z ning eng katta qiymati kerak. Demak, shu yig'inda eng katta bo'lishi uchun mana bu kasrim eng katta bo'lishi kerak. E'tibor qarating. Y taqsim x'im eng katta bo'lishi kerak. Y taqsim x'im eng katta bo'lish uchun y'im kasri surati eng katta, mahraji kichkina bo'lishi kerak. O'zingiz bilasiz. Y'im oralig'i necha edi? 3 dan 9 gacha edi. X, Y, Z'larim butun son. Demak, Y ham butun son. X'im oralig'i e'tibor berib qo'ying. X'im 1 dan 10 gacha. U ham butun son. Z oralig'i 5 dan 10 gacha. Demak, Y ga eng katta qiymatni qo'yishim kerak. Y ga eng katta qiymatni qo'yib 8 ni qo'ya olaman-da. Chunki Y'im 3 dan 9 gacha. Y ga 8 ni qo'ysak, kasrimning qiymati eng katta bo'lishi uchun mahrajiga kichkinaroq son qo'yaman. X ga eng kichkina bo'lib, shu x ni oralig'idan 2 ni olib kelib qo'ya olaman. Butun son bo'lganligi uchun plus endi mana shu ifodam eng katta qiymatni so'rayapti. Eng katta bo'lish uchun qo'shiluvchi z ham eng katta bo'lishi kerak o'z-o'zidan. Z oralig'i bor bizda mana 5 dan 10 gacha eng katta qiymat 10 ni olib kelib qo'yamiz. 10 emas, uzr. 10 emas, 10 kirmaydi. Qat'iy ekan. 10 kirmaydi, 9 ni olib kelib qo'yamiz. 8 taqsim 2 plus 9. Yana 4 ga 9 ni qo'shsak 13. Demak, bizda javob A. Qo'yib qo'ydik javobni yaxshilab. Xo'p, azizlarim, mana sal tezlashib qoldik. Keyingi misol. Xo'p, 4-inchisi. Xo'p, yana tepaga surib qo'yaylik. Biz ana bu 3-misol yozuvlari chalg'itib qo'yishi mumkin. Shuni hisobga olgan holda. Surdim. Xo'p, x, y, z tegishli deyapti, ya'ni haqiqiy sonlar, real sonlar. E'tibor qarating. X kvadratni y ga ko'paytirsam 0 dan kichkina bo'libdi. Demak, x kvadrat sonning juft darajasi musbat bo'ladi. Demak, uni y ga ko'paytirsam 0 dan kichkina, ya'ni manfiy bo'lishi uchun o'z-o'zidan y'im manfiy son ekan. Ikkinchi ifoda y kvadrat z. Y kvadratga z ni ko'paytirsak ham 0 dan kichkina chiqyapti. Demak, y kvadrat musbat, ya'ni juft daraja musbat bo'lib qoladi. Z ga ko'paytirsam
noldan kichkina, ya'ni manfiy chiqishi uchun z da manfiy bo'lishi kerak. E'tibor qarating endi mana bu uchinchimizga. Xo'p, x y noldan kichkina ekan. Demak, x y noldan kichkina. Demak, y noldan kichkina edi. Demak, x noldan katta bo'lishi kerak. Shunda ko'paytmasi noldan kichkina bo'ladi. Xo'p, bularni ham bajardik. Va mana bu oxirgisiga e'tibor qaratamiz. O'sish tartibida yozing debdi. O'zi x musbat, y bilan z manfiy, x eng katta. O'zi x eng kattaligi bilinib turibdi. X eng katta degan javob yo A yo C. E'tibor qarating. Endi A javobmi yo Cmi? Shuni bilishimiz uchun y bilan z ni mana bu yerda to'rtburchak ichida ifodalab olishimiz kerak bir-biri orqali. Shu yerdan 11 y teng 32 z. Bundan z ni chapga bo'lib o'tkazib yuboraman, chap tarafga. 11 ni o'ng tarafga bo'lib o'tkazib yuboraman. Shunda y taqsim z teng 32 taqsim 11 ku, to'g'rimi shunda? Albatta. Lekin shartga e'tibor bering, y ham manfiy son edi, z ham manfiy son. Demak, y minus 32, z minus 11. Ana endi to'g'ri bo'ldi. Mana shunday olib ketsa bo'laveradi, muammo yo'q. Mana bu o'sish tartibida yozing yoki boshqa deganda. Y'ingiz minus 32, z'ingiz minus 11. Mana o'zi manfiy son. Agar musbat bo'lganda plus 32 yu plus 11 olardim. Asli orqasida misol A'si ham bor. Misol 32A yu minus 11A, A yu musbat son deb shart kirishim kerak. Shunday deb yozib olsam bo'laveradi. Baribir A'lar qisqarib ketadi-ku. Muammo yo'q. Demak, Y minus 32, Z minus 11. Shunda qaysi biri katta? Z katta ekan. Demak, eng kattasi X edi, Z katta ekan, eng kichigi Y bo'lib qoldi. Shunda C javob ekanda, azizlar, mana C javob bo'yadik. Keyingisiga o'tdik. Ko'rdingizmi mana? Tezlashib qoldik ancha. Bu videoyimizni kutgan azizlarimiz qancha? Hop, mana boshlab oldik inshaalloh. ABC natural sonlar uchun ularning ko'paytmasi 6 ekan. Endi ABC natural sonlar ko'paytmasi 6 bo'lish uchun 3 ta ketma-ket son bo'lar ekan. Demak, A1 natural bo'lgani uchun A ga 1, B ga 2, C ga 3 qo'ya olasiz. Maksimal shu xolos. Boshqa son yo'q. Ko'paytmasi 6 bo'ladigan natural. Shular xolos. Demak, A1, B2, C3. Mana bu yerdagi tengsizlikni yeching deyapti. E'tibor qarating. Mana bu A'larni o'rniga sonni olib borib qo'yamiz. Birinchi usul deylik mana. O'rniga A'ni o'rniga 1 olib borib qo'ysak, birinchi qavsim 1 minus 7 bo'ladi. Ya'ni minus 6 kare, ikkinchi qavsim 8 minus B. B ham 2. 8 minus B. U plus 8 minus 2. Plus 6 bo'ladi bu. Kare C plus 1. C ham 3 plus 1. Uchinchi qavsim 4. Kare qavs ichida x minus 15. Katta yoki teng 0. Bo'ldi. Endi mana qavsdan oldingi sonni qarang. Ko'paytirsak manfiy son chiqadi. Shu manfiy sonni bo'lib o'ng tarafga o'tkazib yuboraylik. Tengsizlikni ikkita tarafini manfiy songa bo'lganda tengsizlik ishorasi qarama-qarshisiga o'zgarardi. Ya'ni manfiy songa bo'lib yubordim. Minus 6 kare 6, minus 36, minus 144 ga bo'lib yubordim. Ya'ni manfiy songa bo'lganim uchun tengsizlik ishorasi o'ng tarafga o'zgardi. Katta yoki teng edi, kichik yoki teng bo'ldi. Bundan ya'ni 0 ga bo'lganimiz uchun u yoqda yana o'ng tarafda 0 qolaverdi. 0 ni minus 144 ga bo'lsak yana 0. Demak, x kichik yoki teng, minus 15 bu yoqqa plus bo'lib o'tdi. Demak, x 15 dan kichik yoki teng. A javob. A javob mana. Xo'p, azizlarim, birinchi usul dedik. Endi ikkinchi usul shuni o'rniga qo'yib ko'rmay ham musbat manfiy deb qilsa bo'laverardi. Chunki o'ng tarafi 0 bo'lganligi uchun. Mana o'ng taraf tengsizligining o'ng tarafi 0 da. Shuning uchun A ga misol 1 ni qo'ysak manfiy ekan, B ga 2 ni qo'ysak musbat ekan, musbat son ekan, ya'ni C ga 3 qo'ysak u ham musbat son ekan. Ko'paytirilgan x minus 15 katta yoki teng 0. Endi manfiy sonni ikkita musbatga ko'paytirsak yana manfiy son. Manfiy sonni o'ng tarafga bo'lib o'tkazib yuborsak x minus 15 tengsizlik ishorasi qarama-qarshisiga o'zgaradi-da. Bu yo'q yana 0 bo'ladi. Yana o'sha x kichik yoki teng 15. Ya'ni demoqchimanki, o'rniga sonni qo'ymasdan ham shunday fikrlash orqali ham ishlab qo'ysa bo'lar ekan. O'qattirdik, mana keyingi misolga o'tdik 6. Inshaalloh
Birinchisi bu. Ancha to'g'ri, misollarga qarab o'zgaradi. O'rtachasida 2 minutda sarflashimiz kerak. Ba'zida 1-2 minut. Endi biz baribir men ruchkali planshetda yozyapman. O'rganib olsa osondir. Yo'q, qiynalmadim lekin yaxshi ketyapti, tez ketyapti, qotmayapti. Ko'nglimdagidek. Endi albatta baribir o'rtacha 3 minutdan ketib qoladi shekilli. Endi qiyinroq misol bo'lsa ko'proq ketar. Mana 6-misol. X, Y natural sonlari uchun x 20 dan kichkina va 4x plus 3y teng 90 bo'lsa, y ning eng kichik qiymatini toping. Y ning eng kichik qiymatini toping deyapti. Demak, shu yerdan y ni topib olaylik. Azizlar. 4x ni o'ng tarafga minus qilib o'tkazamiz. Keyin 3 ga bo'lamiz. Shunda bizda y teng 90 minus 4x taqsim 3 bo'ladi. Endi hadma-had ham bo'lib yuborishimiz mumkin. Muammo yo'q, mayli. 90 taqsim 3 30 bo'ladi. Minus 4 taqsim 3x. Endi e'tibor bering. Bizga y ning eng kichik qiymatini so'rayapti. X ham, y ham natural son. Bo'ldi. Demak, y ham natural, x ham natural ekan. Xo'p. Azizlarim, e'tibor qarating. Y nimni eng kichik qiymatini so'rayapti. Y eng kichik bo'lishi kerak, ya'ni y minimal bo'lishi kerak. Y minimal bo'lishi uchun mana bu ayrilayotgan ifoda maksimal bo'lishi kerakmi shu? Maksimal, ya'ni eng katta son ayrilishi kerakmi? Demak, x ga necha qo'ya olaman? X ga iloji boricha ko'paytiruv bo'lganligi uchun kattaroq son qo'yishim kerak. Shunda 30 dan kattaroq son ayrilib ketadi. 30 dan ayrilayotgan son kattaroq bo'lishi kerak-da. Shunda y kichkinaroq chiqadi. Xo'p, e'tibor qarating. X 20 dan kichkina deb shart bergan, natural son. Demak, 20 dan kichkina x o'rniga olib kelib, kattaroq son qo'yishim kerak. 19. Bo'ladimi qo'ysam? Albatta bo'ladi, lekin 19 mana mahrajdagi 3 bilan qisqarmaydi-da. Mana bu yerdagi 3 bilan mahrajdagi 3 bilan qisqarmaydi. Qisqarmasa y natural chiqmay qoladi. Y natural chiqish kerak. Demak 19 emas. 18 ni mana bu yerda 20 dan kichkina degan shart asosida x ni o'rniga 18 ni olib kelib qo'yishimiz kerak. Nima uchun? 18 ni qo'ysak, mana bu mahrajdagi 3 bilan qisqarib ketadi. Bo'ldi. Shunda 30 dan kattaroq son ayriladi, ya'ni 30 minus 4 taqsim 3 kari x ni o'rniga 18 ni qo'ydik. 19 ni qo'ysak 3 bilan qisqarmadi. Demak, 18 ni 3 ga qisqarsak 6, 6 kari 4. 24 bo'ldimi shunda? 24 bo'ldi. Demak, y ni eng kichik qiymati, minimal qiymati shu 6 shunda. Ya'ni o'zingiz o'ylang, bunaqa qiyin narsa emas. Shu ayrilayotgan son katta bo'lishi kerak. Buning uchun mana shu ko'paytma katta bo'lishi kerak, ya'ni 4 taqsim 3x ham katta bo'lishi kerak. Katta bo'lish uchun x ga kattaroq son qo'shim kerak. Ya'ni 3 ga bo'linadigan bo'lishi kerak. Natural degan shartini ham aytyapmiz. Demak, 6 chiqdi bizda bu C belgiladik. Davom etamiz. 7. 7-misol. X kvadrat minus 14x plus 47 sonining manfiy butun qiymatlari nechta deyapti. Bo'ldi. Uning uchun to'la kvadrat olishimiz kerak-da. X kvadrat minus 14x ni ko'rdim zahoti. Men shu 14x bo'ldimi? Shuni 2 ga bo'lamanda bu x minus 7 ni kvadratligini o'sha miyamga keladi. Ya'ni bu x kvadrat minus 14x bo'lishi uchun bu x minus 7 ning kvadrati bo'lishi kerak. Ya'ni x kvadrat minus 14x, shuni 14 ga bo'lsam 7. Demak, mana shu yerda 7 ni kvadrati bo'lishi kerak. Lekin yo'q bu yerda, shuning uchun qaytadan bitta qo'shib bitta ayirib yuboramiz. Shunda 49 dan 49 ayrilib hech nima o'zgarmaydi va mana bu plus 47 ni oxiriga yozasiz, adashmaslik uchun mana yozdik. Demak, mana bu endi formulaga tushdi. Bu x minus 7 ning ifodam x minus 7 ning kvadrati bo'ldi. O'zingiz o'ylang. Endi bu yog'ini hisoblab qo'yamiz. Minus 49 plus uzr. Mana shu yerda 47 edi. Uzr, azizlarim. Mana shu yerda 47. Chunki mana bu yerni oxirida yozdim-da. Demak, minus 49 plus 47. Hisoblasak minus 2 bo'ladi. Mana shu ifodaning manfiy butun qiymatlari nechta deyapti. E'tibor qarating. O'zi bilib turibdi, manfiy qiymatlari 2 dona, minus 2, minus 1. Shu 0 gacha bo'lganida shu. Endi bilmagani uchun yana tushuntirishim mumkin. Ya'ni x minus 7 kvadrat. X minus 7 ichkari chiziqli, shuni kvadrat. Juft daraja
doim musbat chiqadi. Ya'ni ichkari qiymat x ga 7 ni qo'yganda 0 chiqadi. Kattaroq sonni qo'ysam cheksizligiga qarab ketadi. Ya'ni ichkarining qiymatlari x minus 7 ning kvadrati, ya'ni juft darajasining qiymatlari 0 dan cheksizlikkacha bo'lgan qiymatni qabul qiladi. Eng kichik bo'lib x minus 7 ning kvadrati, ya'ni juft darajasi eng kichik bo'lib 0 ni oladi. Keyin u yog'i x ga qanchalik katta son qo'ysak, 7 ni ayirib kvadratga oshirsak, cheksiz son bo'laveradi. Manfiy sonni qabul qila olmaydi. Undan ayirishim kerak 2 ni. O'rgatdik. Mana oraliqdan sonni ayirishi 0 dan ham ayriladi 2, cheksizlikdan ham ayriladi. 0 dan 2 ni ayirsam -2. U to'rtburchak qavsi kiradi. Cheksizlikdan cheksizlikdan 2 ni ayirsak, ya'ni cheksiz. Demak, shu yuqorida berilgan mana bu x kvadrat minus 14x plus 47 ifodamni qiymatlari minus 2 dan cheksizlikkacha ekan. Demak, qiymatlari minus 2 dan cheksizlikkacha bo'lsa, demak, manfiy qiymatlari minus 2 bilan minus 1. Endi yodlab olishingiz ham mumkin. Keyinchalik bu yerga ham kelish shart emas. Shunday to'la kvadrat ajratasida misol mana shu yerga qarang, mana shu yerda nima turibdi? Minus 2. Demak, minus 2 bo'lsa, qiymatlari minus 2, minus 1, keyingisi 0, 1 ketaveradi. Butuni mana bu yerda butun deb shart bergan. Shuning uchun. Xo'p, demak, manfiy butun qiymatlari nechta deyapti? Minus 2, minus 1, 2 ta bo'ldi. Mana ikki xil usulda ham ko'rsatib o'tdik. Keyingisi sakkiz. A'yim 4, 7 oraliq, B'yim 2, 4 oraliq 3A minus B soni nechta natural qiymat qabul qiladi? Yana avvalgi birinchimi, ikkinchi misollarimizga o'xshagan. Shunday 3A ni topib olaman. Mana bu qo'sh tengsizlikni 3 ga ko'paytirib yuboraman. Musbat son bo'lgani uchun tengsizlik ishorasi o'zgarmaydi. 3 karra 4 12, 3 karra A 3A, 3 karra 7 21. Mana 3 ga ko'paytirib yubordim. B'ni 3A dan B'ni o'zini ayirishim kerak ekan. Sizlarga aytdimmi yo'qmi bu mavzuda, lekin avvalgi mavzuda aytilgan, ikkinchi test yechimida bundan bitta oldingi YouTube'ga qo'yilgan darsimizda aytilgan. Ayirish qiyin. Qo'sh tengsizliklarda yoki oddiy tengsizliklarda ayirish qiyin. Adashib ketasiz. Shuning uchun ayira olmaysiz. Undan ko'ra qarama-qarshisiga qo'shamiz, ya'ni minusga ko'paytirib qo'shganimiz yaxshi. Ya'ni demoqchimanki, 3A dan B ni ayirishim uchun 3A ga qo'shishim kerak minus B ni. Shunday qilib ishlang doim. Tengsizliklarda ayirishda adashib ketadi ko'pchilik. Shuning uchun ayirish deganda qarama-qarshisiga qo'shib qo'yavering. Nima farqi bor? Ikkitasi bir xil narsa. Shuning uchun B ni ham qarama-qarshisini topib olamiz. Ya'ni ana bu B ni minusga ko'paytirib yuboraman. Chunki menga mana bu yerda minus B kerak. Yaxshi. B mana bu yerda minusga ko'paytirib yuborsam, tengsizlik ishorasi o'zgaradi. Bu minus 4 bo'ladi, bu minus 2 bo'ladi. Keyin shunda o'rni almashib qoladi. E'tibor qarating mana. Minus 2 bu yoqqa qarab B, bu yoqqa qaraydi minus B. Uzr, minus B, bu yoqqa qaraydi minus 4 mana. Demak, minus 2 katta-ku. Shunday to'g'ri qilib yozib olamiz mana bu yerda mana. Minus 4 dan katta minus B, katta minus 2 qilib. Shunday o'rinni almashtirib yozib oldik xolos mana bu yerga. Endi ikkovini qo'shib yuboramiz. Ayirishdan ko'ra qo'shish oson azizlar. Endi nima bo'ladi? Qo'shib yuborsak, endi hadma-had qo'shaveramiz. Tengsizliklar ishorasi bir tomonga qarab turibdi. Qo'shishimiz mumkin. 12 ga minus 4 qo'shsak 8. 3A ga minus B ni qo'shsak 3A minus B. Mana. 21 ga minus 2 ni qo'shsak 19. 3A minus B soni nechta natural qiymat qabul qiladi degandi. Demak, 8 dan katta, 19 dan kichkina. 9 dan boshlaydi, 9, 10, 11 va hokazo 18 gacha. Bunda shu yerda nechta son bor? 10 ta. 10 ta. 10 ta qiymat qabul qila oladi. 10. C javob. E'tibor qarating. 3A dan B ni ayirmadim. Shundan minus B ni qo'shdim, qarama-qarshisiga qo'shdim. Shunday qilib ishlang doim. Bu juda oddiy narsalar. Shu oraliqlarda yaxshilab e'tibor bering. 9-misol. A va B natural sonlari uchun A plus B 9 dan kichkina deyapti. A ham B ham natural. Bizdan so'rayotgan narsa A kvadrat plus 2B kvadratning eng katta qiymati. O'zingiz o'ylang. A kvadrat plus 2B kvadrat katta bo'lishi uchun o'zingiz o'ylang. A ga kattaroq son qo'ygan ma'qulmi? A ham B ham natural, mana shartiga qarang.
Yig'indisi 9 dan kichkina bo'lishi kerak. A ga kattaroq son qo'yish kerakmi, B gami? B ga kattaroq son qo'ygan ma'qul. Nima uchun? B ni oldida kattaroq son ko'payyapti. 2. A ni oldida esa 1 ko'payyapti. U yerda esa plus. Shu ifodam eng katta bo'lishi uchun tabiiyki B ga kattaroq son qo'yishim kerak. Nima uchun? Chunki oldidagi 2 ga ko'payganda kattaroq qiymat chiqadi. Demak bo'ldi. Xulosa qildik. Demak A ham B ham natural. B ga kattaroq natural son qo'yishim kerak. Yig'indisi 9 dan kichkina deb qo'yuvdi. Demak B ga 8 ola olmayman. B ga 8 olsam A'im natural bo'lish uchun 1 bo'lishga majbur bo'lib qoladi. 1 ga 8 ni qo'shsak 9, kichkina 9 noto'g'ri bo'ladi bu. 9 dan kichkina emas. Demak B ga 7 qo'yar ekanmiz. Demak B ga 7 qo'yarmiz borib majbur. Shunda A ga 1 qo'ya olamiz. A ga iloji boricha kichkinaroq, B ga kattaroq son maksimal katta bo'lib 7 bo'la olar ekan B. B ni o'rniga 7 ni, A ni o'rniga 1 qo'yamiz. Shunda eng katta qiymat chiqadi. 1 ning kvadrati plus 2 karra 7 ning kvadrati. 49, 98. 1 qo'shsak 99 C javob. Xo'p, azizlar, mana qancha deylik. Mana gap so'zlar bilan bo'lib yarim soat sarflamiz. Mana 10 ta misolga hozir bu ham bir pasda yechamiz. Keyingi misol 10-sinf. A, B, C D turli raqamli eng kichik to'rxonali son. E'tibor qaratinglar, topish juda oson usul. Eng kichik to'rxonali son deyapti, eng kichik. Demak, agar mumkin bo'lganda A, B, C, D ni mana shunday yozardim. 0, 1, 2, 3, 4. Mana shu eng kichik to'rxonali sonda, to'g'rimi? Agar mumkin bo'lganda. Endi aytishingiz mumkin, ustoz 0 ni boshiga yozib bo'lmaydi-ku. Albatta-da. Shuning uchun ham 1 bilan 0 ni shunday almashtirib qo'ysak, eng kichik to'rxonali son chiqaveradi. 1 bilan 0 ni almashtirib qo'ysak, bizda to'g'ri yozuv bo'ladi. Shunda 1, 0, 2, 3, 4. Mana shu eng kichik to'rxonali son. Turli raqamlimi? Albatta. Mana bu shartni qanoatlantiryapti, misolli shartini. Demak, endi nima qilamiz? Bo'ldi. A'imiz shunda 1 ekan, B'imiz 0, C 5 xonali yozib yuboribman. Uzr. Ma'zur tutasizlar. 4 xonali deyapti. Shu 0, 1, 2, 3 yetadi. Keyin 1, 0, 2, 3. To'g'ri, shunday. Demak, A 1, B 0, C 2, D'imiz 3. Misolga berilib ketib, bitta xonani ko'paytirib yuboramiz. Mayli, tushuncha bo'lib qoldi, hech qisi yo'q. Demak, D ga 3 qo'yamiz. Shu tengsizlik ishlab qo'yamiz. Yana shu avvalgi g'oya. Demak, A minus C. A dan C'ni ayrsam, A'im 1 edi, C'im 2 edi. 1 dan 2 ni ayirsak, birinchi qavsoni ishlayapmiz mana tengsizligi. 1 dan 1 minus 2. Demak, qavs uchun minus 1 karra D ni o'rniga 3 ni olib borsam, 3 ni kvadrati minus x katta yoki teng 0. Hozir shu joyda ikkita ish qilishimiz mumkin. Ana bu minus 1 ni u yoqqa bo'lib o'tkazib yuborishimiz mumkin. Tengsizlik chapdan o'ngga qarab qoladi. Ishorasi, tengsizlik ishorasi. Keyin shuna qilib ishlaylik. Minus 1 ni u yoqqa bo'lib yubordim. 9 minus x kichik yoki teng 0 bo'ladi. Minus x ni o'ngga olib o'tsak, 9 dan katta yoki teng x bo'ldi. Demak, x nim 9 dan katta yoki teng ekan. Demak, B javob. O'zi asli topib bo'ldik mana. 9 kiradi, tengi bor. Endi shu joyda mana ikkinchi usulni ham keltiraveraylik. Shu joyda mana minus 1 ni, mana minus 1 karra 3 ning kvadrati minus x katta yoki teng 0 da minus 1 u yoqqa bo'lib o'tkazmadim. Qavs ochib chiqdim. Minus 1 3 kvadrat 9, minus 1 karra 9, minus 9. Minus 1 ni minus x ga ko'paytirsam, ikkita ishora plus bo'lib ketadi. Katta yoki teng 0. Minus 9 ni o'ng tarafga o'tkazsam, ya'ni x ni oldi musbat ekan. O'ng tarafga o'tkazsam, plus 9 bo'lib o'tadi. Yana ikki yechim ham bir xil. Shu joyda ham tengsizlik ishorasiga qarang, mana x ga qarab turibdi. Bu joyda ham tengsizlik ishorasiga qarang, mana x ga qarab turibdi. Bir xil, ikkitasi ham bir xil yechim. Davom etamiz shunday, azizlarim. Shu mana birinchi kun inshaalloh mana hop mana shu 3-test mana 4-misol, 11-misol mana yaqinlashtirib oldik maksimal iloji boricha go'zal holatda. Sizga yaxshi ko'rinsa bo'ldi. Mana boshlab oldik. Endi hozir dars o'tayotganda ozgina kamchilik bo'layotgan bo'lishi mumkin. Kompyuterda yozayotganda har kuni yozayotgandim, sal ovozlarim kelishib, chiroyli go'zallashib qoldi. Endi bunda ham 2-3 kundan keyin o'zi fikrlarimni aniq-tiniq bayon etadigan bo'laman inshaalloh. Oson emas video qilib. Misol chiroyli yozish, uni o'zingiz yaxshi bilasiz. 11-misol.
Go ketdik. Bismillah. X ko'paygan qausning ichini quyidagicha yozib olaman. Mana mahrajda qarang farqini 3 dan 1 ayirsak. 2 tepadagi bilan bir xilmi? Ha, bir xil. Unda quyidagicha yozish mumkin. O'zingiz bilasiz. Buni avvalgi misollarimizda ham ikki xil usulda keltirganmiz. Shu avvalgi testlarimizda. Boshidan ko'rib chiqsangiz bilasiz. 1 taqsim 1 minus 1 taqsim 3 deb yozamiz. Mana shu 2 taqsim 3 chi. Mahraj berib ko'ring. 1 taqsim 1 minus 1 taqsim 3 ga rostdan ham 2 taqsim 3 bo'ladi. Muammo yo'q. Demak, davom ettiramiz. Plus mana 2 taqsim 3 karra 5. 5 dan 3 ayrsam 2. Buni ham xuddi shunday qilib yozib olaman. 1 taqsim 3 minus 1 taqsim 5. Shunday yozib olaversam, plus yozib ketaversam, buni avvalgi misollarda ham tushuntirganmiz kasrlar mavzusida. 1 taqsim 9 minus 1 taqsim 11 bo'lib qoladi. Bo'ldi, kichkina 40 dan. Qausning ichiga e'tibor bering, mana minus 1 taqsim 3 plus 1 taqsim 3 minus 1 taqsim 5 plus 1 taqsim 5 ketaveradi. Aytgan edik, boshi qoldimi, oxiri qoladi. Demak, x ko'paygan boshida 1 taqsim 1 minus oxiri 1 taqsim 11. 1 taqsim 1 dan 1 taqsim 11 ayirib yuborsak, hop, 10 taqsim 11 bo'ladi. Tengsizlik ishorasi va u yoqda 40. Bu musbat kasr bo'lgani uchun u yoqqa bo'lib o'tkazib yuborsak, ishora o'zgarmaydi. E'tibor qarating. Musbat. Ya'ni x kichkina tengsizlik ishorasi o'zgarmaydi. 40 bo'lingan 10 taqsim 11. Teskarlab ko'paytirsak, qisqarib turib bu shunday 44 bo'lib qoladimi shunda? Ha. X kichkina 44 dan. Albatta. X nim 44 dan kichkina bo'lsa, tengsizlikni qanoatlantiruvchi eng katta butun sonni toping degan. Tengsizlikni qanoatlantiruvchi eng katta butun son 44 dan kichkina bo'lsa bo'ldi. Albatta javoblarga qaraymiz. O'z o'rnida 43 turibdi, olamiz. Agar shu joyda 43 bo'lmaganda, eng katta javob 42 bo'lganda uni olardik. Bahslashdan foyda yo'q. Testda bu. Bu yerda haligi nima deydi? Taktikali misollar bo'lishi mumkin. Sertifikatda ham ertaga ehtiyot bo'ling. Testda har nima bo'lishi mumkin. Juda boshimiz paytida chaqilgan xulosa olganmiz. Sizlarga mana xulosalarni aytyapmiz. Xo'p. 12. Tengsizlikni yeching. Bo'ldi. Shuna tengsizlik ikkita tarafida bir xil ifoda ko'ryapman. Bir tomonga o'tkazib qavsdan chiqaraman. Doimgi ishimiz. Bir tomonga o'tkazsak x minus 2 bo'ldi, mana oxirigacha yozamiz. X kvadrat plus 1 minus bo'lib o'tdi. Yana mana x minus 2 o'ng tomonga olib o'tdim-da. Chap tomonga olib o'tdim. O'ng tarafdagi x minus 2 karra x minus 1 ni. Shunda o'ng tarafda 0 qoladi. Tengsizlik ishorasi o'zgarmaydi. U yoq bu yoqqa o'tkazilganda plus minus qilib ishora o'zgarmaydi. Ko'paytirib bo'linganda o'zgarishi mumkin. Albatta minuslik songa. Xo'p, bo'ldi. Ikkovida ham bir xil ifoda bor. X minus 2 qavsdan olamiz. X minus 2 ni qavsdan olsak, ikkinchi qavsda x kvadrat birdaniga yozyapmiz. Minus x plus 2 paydo bo'lib qoladi. Mana bu ikkita ifodani birala qo'shib yozdim. Mana bu x kvadrat plus 1 dan deylik. X minus 1 ni birala mana ayirib yozdim. Xo'p, sal tezlashdik. Katta 0 mana. Tengsizlikni yechish uchun har bitta qavsni 0 ga tenglab ildizlarni topardik. Esingizda bo'lsa, mana topdik 2. Bu qavsni 0 ga tenglasam, diskriminantni manfiy ekanini tekshirib ko'ring. Diskriminant nima ildizi yo'q. Ildizi yo'q bo'lsa uni olinmaydi. O'ylab ham o'tirish shart emas. Shunday sonni qo'yib ishora olib ketaveramiz. 2 dan katta sonlarni qo'yamiz. 100 ni, x ni o'rniga 100 ni qo'ysak, birinchi ifoda musbat, bu ham musbat, demak ko'paytmasi ham musbat. X ni o'rniga 2 dan kichkina, misol 0 ni qo'yaylik. 0 ni qo'ysak, mana birinchi x minus 2 ko'paytuvchi manfiy, ikkinchisi esa 0 ni qo'ysam plus 2 musbat. Manfiyga musbat yana manfiy bo'ladi. Demak, bizga 0 dan kattasi kerak. Yechimga e'tibor bering, 0 dan kattasi kerak bizga. 0 dan katta joylar o'ng taraf, musbat joylarda, bizning holatimizda o'ng taraf. Demak, musbat desa plusligini, manfiy desa minusligini olamiz. Demak, 2 dan cheksizlikkacha. Shunda javob B bo'lyaptimi? 2 dan katta sonlarni qo'ysak, doim shu tengsizlik to'g'ri bo'laverar ekan. Xo'p. Keyingisi mana bunday qilib olaylik. Tengsizlikni yeching deyapti.
Xo'p, xalaqit qilib bermasin. Xo'p, x taqsim 2 ostida 2 minus 3, kichkina 2 ostida 2 plus 3 taqsim 3. Xo'p, e'tibor bering, bu yerda ideya ko'pchilik adashib ketadi shu yerda. Mahrajga e'tibor bering. Mana 2 ostida 2 minus 3. Mahraj ko'ryapsiz-da? 2 ostida 2 minus 3. Endi 2 ostida 2 minus 3 o'ylab ko'ring-da, mana bu yerga yozamiz. 2 ostida 2 minus 3. 2 ostida 2 kattami, 3 kattami? Deyverangchi. 2 ostida 2 ni kvadratga oshirsangiz 8, 3 kvadrat 9. 3 katta. Demak, bu ayirma, mahrajdagi ayirma manfiy son ekan. Manfiy. Demak, mana bu kasrni mahrajida manfiy son turibdi. Demak, x ni topishim uchun men buni bu yoqqa proporsiya qilib yana ko'paytirib o'tkazib yuboraman, uni bilasiz, x holatda. Azizlarim. Demak, shunda men manfiy songa ko'paytirayotgan bo'lib qolamanmi? Mahraji manfiy ekanda. Manfiy sonni u yoqqa ko'paytirayotgan bo'lib qolaman, esingizda tursin. Demak, manfiy songa ko'paytiryapman. Shuning uchun tengsizlik ishorasi qarama-qarshisiga o'zgaradi. Demak, x kichkina, e'tibor bering. Bu bo'lsa, bu yoqqa katta bo'lib qoladi, o'zgaradi. Demak, 2 ostida 2 plus 3 ni mana mahrajdagi 2 ostida 2 minus 3 ga ko'paytirib yuboryapmiz. 2 ostida 2 minus 3. Mayli, o'zi tayyor formula-ku. Mahrajda esa 3. Demak, x katta. 2 ostida 2 ning kvadrati 2 ostida 2 ning kvadrati minus 3 ning kvadrati bo'lib qoladi. Mahrajda esa hali hamon 3. Xo'p, 2 ostida 2 ning kvadrati 8, ya'ni a minus b formulaga tushyapti. Xohlasangiz xatma-xat ko'paytirib chiqing. O'zi tayyor a plus b minus b formula. A kvadrat minus b kvadrat bo'ldi, mana yozdik. 8 minus 9 bo'ldi. 2 ostida 2 ning kvadrati 8. 8 dan 9 ayirsak minus 1 taqsim mahrajda 3. Demak, x'im minus 1 taqsim 3 dan katta. O'ng tarafga qarayveradi, cheksizlikkacha bo'ladi. De javob. Mana bu yechim. Xo'p, keyingisi 14 x plus y 18 bo'lsa, x kvadrat plus y kvadratning u yog'i tushmay qolibdi. Shunday qilaylikchi, eng kichik qiymatini toping deyapti. O'zingiz o'ylang, mana ikki xil usulda tushuntirib beramiz shuni. Eng kichik qiymatini toping deyapti. O'zingiz o'ylang, agar x plus y 18 bo'lsa, ifodaning eng kichik qiymati. Agar x ga 0, y ga 18 olsam, mana x ga 0, y ga 18 olsam, 0 demak, mana ifodam 0 kvadrat plus 18 kvadrat. 18 kvadrat o'zi 324. Unday javoblar yo'q. Demak, endi sonlarni yig'indisini berib qo'ygan bo'lsa, mana x plus y teng doim shunaqa eslab qoling. X plus y teng 18 yig'indisini berib, kvadratlari yig'indisini eng kichik qiymatini so'raydi doim. Eng kattasini so'ramaydi. So'rasa, mana bu yerda shart berish kerak. Demak, kvadratlari yig'indisini eng kichik qiymatini so'raydi. So'rasa, ana shu ikkoviga tengdan taqsimlanishi kerak. 18 ikkoviga tengdan taqsimlanadi. Ya'ni 9 va 9. X ham 9, y ham 9. Shunda uni kvadratlari yig'indisi eng kichkina bo'ladi. Ishonmasangiz qo'shib ko'ring, 81 162. Eng kichigi 162 bo'ladi. Agar x ga 9, x ga 8, y ga 10 qo'ysachi, 8 ga 10 ni qo'shsak ham 18 ku. Lekin 8 kvadratiga 10 kvadratini qo'shsak, qo'shib ko'ring, mana 164. Bundan kattayaptimi o'zi? Eng kichik qiymati o'zi 162 da. Mana. Demak, yodlab qolsangiz bo'laveradi. Yig'indisini berib qo'yib, kvadratlari yig'indisini so'rasa, eng kichik bo'ladi, qachonki tengdan taqsimlansa. Mana shu 18 bo'lsa 9 dan, deylik 10 bo'lsa 5 dan, mana shu yer 10 bo'lsa, deylik 11 bo'lsa 5,5 dan taqsimlanaveradi. Endi uni ishlashchi. Misol ishlab chiqamiz ham, muammo yo'q. Endi bu katta sinflarga o'tganda muammo bo'lmay qoladimi, hosil olib ishlanib. Hozir biz sana ishlanishini ham ko'rsatamiz. Demak, x plus y 18 mi? Bu yerdan biron bir noma'lumni topaman. Shu yerdan x ni topib olaman. X ni topsam 18 minus y bo'ladi. Bu yerdan x ni topib, mana bu yerga o'rniga olib borib qo'yib yuboraman. X ni o'rniga 18 minus y ni qo'ysam, 18 minus y ning kvadrati plus y kvadrat. Mana shu ifodaning eng kichik qiymatini so'rayapti. Davom etaman. Tenglik. Hop, 18 minus y ni kvadrat hisoblayman. 324 minus 36y plus y kvadrat bo'lib ochiladi. Mana bu yerda yana bitta y kvadrat bor o'ng tarafda. Demak, buni soddalashtirsam, 2 ta y kvadrat minus 36y plus 324.
to'la kvadratga olib kelaman doimda. 2 ni qavsdan tashqariga chiqarib ol. 2 ni chiqaraman-da. 2 ni chiqarsam y kvadrat minus 18y bo'lib qoladi. Demak, shunda y minus 9 ni, 18 ni yarimiz. Y minus 9 ning kvadrati bo'ladimi shunda? Endi birdaniga qilib yuboryapman. Endi tushunasizmi yo'qmi? Yo maydalab yozaymi? Ha, bo'pti mana sizlar uchun. 2 ni chiqarib yubordim. Nima qoldi? Y kvadrat minus 18y 324 ga tegmayapmiz shunchaki. U yoqda turaveradi o'z holatida. Endi mayli, xohlasangiz 324 dan ham chiqaring. Endi farqi yo'qda, unga ta'siri yo'q. 2 ni chiqarib yubordim. 324 alohida turibdi. 324 teng. 2 ni yana oldik. Y kvadrat minus 18y qavs ichidan to'la kvadrat olishim kerak. Eng katta yo eng kichik qiymatni topishni doim. Juft daraja bo'lsa bo'ldi. Kvadrat ko'p qadim. Xo'p. Y kvadrat minus 18y bu y minus 9 kvadrat. Demak, y kvadrat minus 18y mana bu yerda plus 9 ni kvadrati bo'lish kerak. Bitta 9 ni kvadratini qo'shib, bitta ayirib qo'yamiz. Natija o'zgarmasligi uchun. Telefon kelib qoldi. Xo'p, natija o'zgarmasligi uchun 9 ni kvadrat bilan 9 ni kvadrat qisqarib ketadi. Natijaga ta'siri yo'q. 324 esa mana qavsdan tashqarida turibdi. Shunda mana bu kvadrat qolib ketibdi. Y kvadrat minus 18y plus 9 ni kvadratini to'la kvadrat qilib yozib olamiz. Pastdan yozib ketaveraman. Y 2 kara y minus 9 ning kvadrati plus plus emas, minus u ham. Minus mana bu yerdagi 9 yozyapmiz. Minus 9 kvadrat 81 plus 324. Shunday qavs ochsak bo'ldi. Ish bitdi. 2 ni ko'paytirib olib chiqaman. Qavs ochib chiqaman. 2 ni birinchi qavs ichiga ko'paytiraman, ya'ni y minus 9 ga. Qavs oldiga ko'payib qoladi. 2 karra y minus 9 ning kvadrati. 2 ni esa mana bu yerda 81 ga ko'paytiraman minusdan. Minus 81 ga ko'paytiraman. Minus 162 plus 324. Dalshi davom etsak, 2 y minus 9 ning kvadrati plus minus 162 ga 324 qo'shsangiz plus 162. Xo'p, plus 162. Endi e'tibor qarating. Undan avvalroq ham aytdik. Ifodaning eng kichik qiymatini so'rayapti. Mana y minus 9 chiziqli ifoda kvadrati juft daraja. Demak, eng kamida bu 0 qiymat oladi. Sonni juft darajasi 0 oladi. 0 dan cheksizlikkacha qiymatlar sohasi y minus 9 kvadratini qiymatlar sohasi 0 dan cheksizlikkacha oladi. Y ga 9 ni qo'ysak 0 oladi. Y ga katta sonni qo'ysak, misol juda katta sonni qo'ysak, cheksizlikka qarab intiladi. Demak, darajasi juft bo'lsa eng kichik qiymati 0 bo'lar ekanda. Demak, bu tarafi eng kichik qiymati 0. Mayli, oldida 2 karasi bor. Endi unga qo'shishimiz kerak 162 ni. Qiymatlar sohasini topib qo'ydik birala. 2 ni 0 ga ko'paytsak, deylik mana yana 0 0 2 ni cheksizlikka ko'paytsak, yana cheksiz turaveradi. Unga 162 ni qo'shsak, doim o'rgatgandek 0 ga 162 ni qo'shsak 162. Ya'ni javob keyin 162 ni cheksizlikka qo'shamiz. 0 ga 162 ni qo'shsak 162 dan cheksizlikkacha bo'lib qolyapti. Eng kichik qiymati 162. O'zi shu yerga kelganda e'tibor bering. Biladigan o'quvchi uchun shu yerga kelganda tuga bo'ladi o'zi. Ichkari chiziqli bo'lsa bo'ldi. Mana shu 162 yo eng katta qiymat chiqadi, yo eng kichik qiymat. Qaydan bilamiz? Shu oldiga qaraymiz-da, ifodani mana juft darajani oldiga qaraymiz ishoraga. Buni oldi plus mana. Qavs oldiga qaraymiz. Musbat bo'lsa bu eng kichik qiymat bo'ladi doim ishora bilan. Shu minus 2 bo'lganda oldida bu eng katta qiymat bo'lib qolardi. O'zida shuni so'rardi bizdan. Xo'p, mayli. Muammo yo'q. Endi bularni o'chiramiz. O'zini joyiga yozaylik. Yaxshi misol shu. Bu ham endi yaxshiroq usullarda ishlash, tushuntirishga harakat qilamiz. Yaxshilab yodlab qolib, duo qilib qo'yasiz. Xo'p, azizlarim, mana sal joyiga kengaytiraylik. Boshladik. Demak, 15-misol. Demak, mana uning javobini belgilamaymiz. 162 bo'limi shunda. Ikkoviga ham 9 dan taqsimladik tengdan. Xo'p.
x minus 3 ning kvadrati plus y plus 1 kvadrati kichik yoki teng 2 tengsizligini nechta butun sonlar jufti qanoatlantiradi. Endi butun sonlarni qo'yib ko'rganda ham adashib ketmang. Butun son deyapti. Demak, bu ham maksimal 1 bo'lishi mumkin, bu ham 1 bo'lishi mumkin. Shunday qilib qo'yib ko'rganlar ham bor. Endi sal boshqacha usulda ishlasak ham bo'ladi. Demak, aytmoqchi bo'lgan gapim mana bu maksimal 1 bo'lganda bu ham 1 bo'lishi mumkin. Yoki bu 1 bo'lganda bu 0 bo'lishi kerak. Yoki bu 0 bo'lganda bu 1. Xuddi shunday ish qilishimiz kerakda biz. Xo'p, endi uni ham osonlikcha yozib qo'ysak bo'ladi. Endi u sizni tushunishingizga bog'liq. Mana e'tibor qarating. Shunday qausni ichidagi mana x minus 3 aytyapmiz mana. X minus 3 mana boshladik, mana birinchisidan boshladik. Chunki natural deyapti. X ham y ham natural bo'lsa, bu ham maksimal 1 bo'lishi mumkin, bu ham maksimal 1 bo'lishi mumkin. Shunga qarab xulosa qilyapmiz mana. X minus 3 1 bo'lganda e'tibor qarating. X minus 3 1 bo'lganda y plus 1 plus 1 bo'lishi mumkin, minus 1 bo'lishi mumkin. Ya'ni x minus 3 1 bo'lganda, mana bu qavsim ichi 1 bo'lganda, bu qavsim ichi plus 1 bo'lishi mumkin, minus 1 bo'lishi mumkin. Ya'ni hozir shu joyda ikkita yechim bor. Ya'ni bu yerdan x ni topsam, x'im 3, y ni topsam, bitta plus, bitta minusligiga tenglasam 3 u 0 va 3 u minus 2 degan yechimlar bor. E'tibor qiling, xuddi shunday. Endi x minus 3 endi 1 bo'ladi, endi minus 1 bo'lganda. Misol x minus 3 minus 1 bo'lganda. Xo'p. Endi 1 minus 1 endi tekshiryapmiz. Minus 1 bo'lganda yana y plus minus 1 bo'lishi mumkin. Mana bu yerda holatlar qolib ketibdi. Ko'rdingiz, mana o'zim boshqacha usul o'ylayotgandim, mana boshqa usulda ketib qolganim uchun mana bu yerda holatlar qolib ketibdi, bitta holat. Uzr, mana sirazi xayolga keldi. Allohga shukr. Mayli, mana boshdan cho'tkilab qilamiz mayli. Qolib ketmasin-da, adashib ketamiz-da shunda. Mana ketdik. Mana bu qavsim ichi natural degan uchun x ga ham y ga ham natural qo'yasiz. Endi maksimal yig'indan foydalanyapman-da, mana yig'in desa 2 bo'lish uchun bu endi bu x minus 3 ning kvadrati bu 2 bo'la olmaydi hech qachon. Bironta bir sonning kvadrati 2 emas, natural sonning kvadrati. Iloji yo'q, 1 dan taqsimlanadi. Maksimal, demak x minus 3 e'tibor qarating, yana 1 bo'lganda y plus 1 yani bu qausning ichi haqida gapiryapman. Nima bo'lishi mumkin? 1 bo'lishi mumkin. Y plus 1 0 bo'lishi mumkin va y plus 1 minus 1 bo'lishi mumkin. Shunda x minus 3 1 bo'lganda, mana qaus uchun 1 bo'lganda, u qaus uchun 1 bo'lishi mumkin, 0 bo'lishi mumkin va minus 1 bo'lishi mumkin. Shunda qanoatlantiraveradi tengsizlikni. Demak, nechta yechim bo'ladi shunda? Mana x'im bitta, mana y'larim 3 ta chiqyapti. Misol 3 u 0, 3 u minus 1, 3 u minus 2 degan yechimlar chiqyapti. Uni pastda uni yozib o'tirmayapman. Shu joyda 3 ta yechim bor. 3 ta yechim bor shu joyda. E'tibor bering. Keyin x minus 3 xuddi shunday ketaveramiz. X minus 3 endi 0 bo'lganda-chi. X minus 3 0 bo'lganda. Yana xuddi shunday. Y plus 1 hech qachon 2 bo'la olmaydi, kvadrati 4 bo'lib ketadi. Natural degan uchun endi 1 bo'la oladi yana. Y plus 1 yana 0 bo'la oladi. Chunki 0 bo'lsa 2 dan kichkina bo'ladi. Mana kvadratlar yig'indisi haqida gapiryapmiz. Bu juda oddiy narsa. Bunday mana g'oyamni o'ylayotgan narsam, g'oyamni tushunib olsangiz bo'ldi. Ikkinchi qaus y plus 1 yana minus 1 bo'lishi mumkin. Shunda mana bu 0 lik kvadrati, ya'ni x minus 3 0 ku. 0 lik kvadratiga shu 0 lik kvadratni qo'shsangiz ham 2 dan kichkina bo'ladi, 1 lik kvadratni qo'shsangiz ham 2 dan kichkina bo'ladi. Siz topib o'tirmang x'larni, x'larni so'ramayapti. Juftliklarini ishlatyapti xolos. Bu yerda ham mana mana x teng 3 yechim chiqadi. Bu yerda x teng 4 yechim chiqqan ekan birinchi tarafda. Bu yerda x teng 3 yechim chiqadi, y esa yana o'sha 0, minus 1, minus 2. Bu yerda ham 3 ta yechim chiqadi. Xuddi shunday. Endi x minus 3 endi minus 1 bo'lishi ham mumkinmi? Mumkin.
Unda ham 3 ta chiqadi demak javob 9 ta. Shunday og'zaki. Bittasi uchun topib urib qo'yaveradi o'zi asli. Endi tushuntirib o'tirdim, mayli. X minus 3 teng minus 1 bo'lishi mumkin. Minus 1 bo'lganda kvadratda 1 qilib yuboradimi uni? Ha, bo'ldi. Demak, u holda yana y plus 1 yana 1 bo'lishi mumkin. Y plus 1 0 bo'lishi mumkin. Y plus 1 minus 1 bo'lishi mumkin. Yana shu 3 ta holat bor. Yechimlar turlicha. Ishonmasangiz har birini mana 0 ga tenglab mana shu biz qilgan ishni bir ko'rib chiqing. Yana bir usul ideya keldi, lekin bu usul yaxshi bo'lgani uchun uni aytmadim, aytmayman ham. 3 ta hozir usulda ishlab qo'ydim shuni. Shu turishda, shu ishlash jarayonida. Mayli, yaxshirog'i bo'ldi siz uchun, eng osonrog'i. Shunday yodlab olingda oson chiqadi. Xo'p, mana bu y plus 1 nimaga 1 qildik, nimaga 0 qildik, 0 qilsak ham mana bu tengsizlik bajaraveradi-da, shuni e'tiborga oldim. Bir ustozlaringizdan so'rasangiz, bu yechim bemalol tushunib olasiz. Mana 55 minut bo'libdi. Xudo xolasa mana oxirgi testi shu chiziqli tengsizliklarni. Undan keyin chiziqli funksiyaga o'tar ekanmiz. Go'zal mavzularga kelar ekanmiz. Inshaalloh. Qochish yo'q. Mana bugun birinchi dars. Unaqa qo'lim qaltiramayapti. Faqat shu yana o'sha bitta gapni 2-3 marta takrorlayotganim tufayli ozgina vaqtdan. Lekin kompyuterchalik qiynalmayapman. Kompyuterda 2 barobar qiynalib 1,5 soatdan oshib ketardi hozir darsim. Qotardi-da. Endi hozir birinchi darsim bo'lgani uchun sal sekin o'zimga kelib ishlayapman. Xo'p, mayli. Vaqtiga yetmaysiz degan umiddamiz. 16-misol. Xo'p, tengsizlikni minus 5 va 5 oralig'ida nechta buti yechim bor? Shu joyda e'tibor bering, mana 4x kvadrat minus 25. Bu 4 2 ni kvadrati. Demak, buni shu yerda o'z o'rnida 4 2 ni kvadrati bo'lgani uchun 2x ning kvadrati minus 5 ning kvadrati deb yozsak, surat 2x minus 5, 2x plus 5 degan ikkita ko'paytiruvchiga ajraydi. Mahrajdagi bittasi bilan qisqaradi. Shu joyda mana 2x plus 5 qoladi. Va xuddi shunday plus davom etamiz. Mana buni ham 9 ni 3 kvadrat deb yozib, x minus 3, x plus 3 qilsak shuni. Bu oddiy, shuning uchun yozmay ketyapmiz. Mahrajdagi minus 3 bilan bittasi ketib turib x plus 3 qoladi. Faqat bitta sharti bor, ehtiyot bo'ling. Mahraj 0 ga teng bo'lmasligi kerak. Ya'ni 2x minus 5 ham 0 ga teng bo'lmasin, x minus 3 ham. Tenglab qo'ysak x teng bo'lmasligi kerak. 5 taqsim 2 ga x teng bo'lmasligi kerak. 3 ga mana ikkita mahrajni ham 0 ga teng emas deb ishlab qo'ydim. Demak, x'im 5 taqsim 2 2,5 va 3 ga teng bo'lmasligi kerak, eslab qoling. Va bo'ldi, qisqartirib yubordik. Bu yoqda o'ng tarafda katta minus 1 dan deb ishlab qo'ysak bo'ldi. Mana bu yoqda minus 1 bordi. Bo'ldi, hisoblasak, bu yoq 3x bo'ldi mana. 3x katta minus 9 dan bo'ldi. X katta minus 3 dan. Ana tengsizlikni yechsam minus 3 dan katta sonlar ekan, lekin menga minus 5 va 5 oraliqda nechta butun yechim bor deyapti. Minus 3 dan katta, minus 5 va 5 oraliqdagi sonlarni yozamiz. Mana minus 2, minus 1 dan tortib 0, 1, 2, mayli 3, 4 gacha borda shu oraliqda. Minus 3 dan katta va minus 5 va 5 oraliqdagi sonlarni yozdim. Faqat e'tibor qarating. Mana bu yerda x'im 2,5 ga va 3 ga teng bo'la olmasdi. Chunki mahraj 0 bo'lib qoldi-da. Qisqarganda 0 bo'lib qoladi. Shu joyga e'tibor qarating. Demak, x'im 2,5 mana bu yechimlar oralig'ida yo'q. Bu yerdan faqat 3 ni chiqarib yuboramiz. Mahraj 0 bo'lib qoldi. 3 ni chiqardik. Qolganlarni sanaymiz. 6 ta. A javob. Ba'zida kaltlarni yozib ketish esdan chiqib qolyapti. Bitta ikkita xato qilib ketgan bo'lsak, kommentga yozing. Albatta to'g'rilasangiz bo'ladi. Biz ham insonmiz, xato qilishimiz mumkin. 17. X'im 2 va 5 kesma, y'im 4 va 10 kesma shartni qanoatlantiruvchi x sonlari uchun mana shu ifodaning eng kichik qiymatini toping deyapti. O'zingiz o'ylang, shu ifodani o'zi tayyor berib qo'yibdi, uni o'ylash ham shart emas ekan. Shu ifodam kasrli yig'indim eng kichik bo'lish uchun surat, mana bu surat kichkina, mahraj katta bo'lish kerak. Bittada tekshirib ko'raylikchi, javob chiqsa olib ketaveramiz. Bu tarafi ham o'shanga to'g'ri qilib beribdi o'zi asli. Chalg'itmagan, to'g'ri bergan. Ko'pchilik o'zini chalg'itadi bu tarafga qarab. Mana oddiy tarafiga qaradim. Birinchi, agar u ishim o'xshamasa, keyin ikkinchi usulni qo'llardim. Mana hozir qo'llab ko'raman mana. Xo'p, demak, surat kichkina, mahraj katta bo'lsa, kasrim kichkina edim ifodam.
eng kichik qiymatini so'rayapti. Yaxshi ish. Davom ettiramiz. Demak, surat kichkina bo'lishi kerak. Suratda y bor. Demak, y ni eng kichik qiymatini olaman ana. Eng kichik qiymat 4. Tengi ham bor-da mana y. Ha, demak y ga 4 olaman, x ga esa mahraj eng katta bo'lishi kerak. Chunki ifodamni eng kichik qiymatini so'rayapti. Mahraj katta bo'lishi kerak. Demak, x ga eng katta qiymat olishim kerak. Eng katta x'im 5 ekan. Bo'ldi. Y ga 4, x ga 5 qiymatni olaman. Hisoblaymiz shu kasrim. 4 plus 1 taqsim 5 plus 5 o'tda plus mana bu tarafni yozamiz endi. 20 minus 3 karra 5 taqsim 32 minus 3 karra 4 y ga 4 oldik. Hisoblasak, azizlarim 5 taqsim 10. Mana bu birinchi kasrim 5 taqsim 10. 1 taqsim 2 plus 20 dan 15 ayirsak 5, pastda 20. 5 taqsim 20. 1 taqsim 4. 1 taqsim 2 plus 1 taqsim 4. Mana yarim, mana 0,25 qo'shsak 0,75. O'zi eng kichigi 0,75 ekan. Demak, boshqa xulosa gap gapirmaymiz, shuni olib ketaveramiz. Chunki javoblarning ichiga qarang mana. O'zi eng kichigini topib qo'ydik. Demak, biz to'g'ri ish qildik. Eng kichik qiymat chiqardikmi, biz chiqara oldikmi? Demak, o'sha to'g'ri. Agar biz javobimiz 3 chiqib qolganda o'ylanishim mumkin edi. Demak, boshqacha usulda ishlayman deb. Nimaga? 3 dan kichkina javob ham bor-da. Lekin biz javobimiz o'zi 0,75 chiqdi mana. Qo'shsangiz 3 taqsim 4 da. Unga 2 mahraj berib. Demak, azizlar, topdik. 18. Sal surib olaylik. Bu yerda aning qanday qiymatda tengsizliklar sistemasining yechimidan y nomanfiy bo'ladi deyapti. Nima degani bu? Y ni top, y ning nomanfiy bo'ladi deyapti. Ya'ni manfiy bo'lmaydi. Degani manfiy emas. Manfiy bo'lmasligi kerak. Bu degani 0 dan katta yoki teng bo'lishi kerak. Demak, men y ni 0 dan katta yoki teng qilib ishlashim kerak. Uning uchun y ni mana bu yerda x orqali ifodalab olishim kerak. Mana bu sistemadan. Xo'p, x orqali ifodalab olishim kerak. Nima qilamiz? Y ni yo'q, x emas, a orqali ifodalab olishimiz kerak ekan. Uzr, mana hozir chalg'idim. Ozgina chalg'ish bo'ldi. X ni yo'qotib yuboramiz mana bu sistemadan. X orqali emas, a orqali ifodalab olishimiz kerak. Chunki nima uchun? Tenglamlar sistemasining yechimidan y 0 dan katta bo'ladi deyapti. Bu to'plamlarda ham bor bilasiz. Oddiy misol, ya'ni y ni topib 0 dan katta qilib ishlashimiz kerak. Demak, y ni topishimiz uchun doim x ni yo'qotardik. Albatta. Ozgina chalg'idik. Demak, x ni yo'qotishimiz kerak. Uning uchun birinchi tengligini -3 ga ko'paytirib qo'shib yuborsam, mana -3 ga ko'paytirib yuborsam, ya'ni -3x plus 6y teng -3 bo'ladi-da. Keyin mana bu pastdagiga qo'shib yuborsam 3x lar ketadi. 6y ga 4y 10y, yana 10y tenglik a ga qo'shsam -3 mana qo'shib yubordim. a -3. a -3. Demak, y ga topsak, demak y bundan teng a -3 taqsim 10. Mayli. Yechimdan y nomanfiy bo'ladi degan edi. Ya'ni y nomanfiy degani manfiy emas, manfiy bo'lmasligi kerak. Demak, yo musbat yo 0 bo'lishi kerak. Demak, 0 dan katta yoki teng deb yoziladi nomanfiyni. Nomusbat desa 0 dan kichik yoki teng deb yozasiz, eslab qoling. Demak, y topdim mana. Topib qo'ydim. Shu y nomanfiy bo'lishi kerak. Ya'ni manfiy bo'lmasligi kerak. 0 dan katta yoki teng qilib ishlab qo'yishim kerak mana bu shartga ko'ra. Y topdim. Demak, y a -3 taqsim 10 chiqdi. Shu y shu nomanfiy bo'lishi kerak. 0 dan katta yoki teng bo'lishi. Bo'ldi. Proporsiya endi 10 mahraj berib tashlab yuboramiz desak ham mana a -3 katta yoki teng, mana mahraj musbat mana. Shuning uchun tengsizlik ishorasi o'zgarmaydi. a -3 katta yoki teng 0, 10 u yoqqa ko'payib o'tib ketdi-da 0 ga. Demak, a katta yoki teng 3. Bo'ldi. A ham 3 dan katta yoki teng. C javob. A ning qanday qiymatda deyapti uni. Savolda ham so'radi, a ni so'radi. Yechimidan y nomanfiy bo'ladi. Demak, y nomanfiy bo'lish uchun y topib nomanfiy qilib ishlashimiz kerak bo'ldi. Y topdik, uning uchun x ni yo'qotdik. O'zi ayimiz kelib chiqdi. Xo'p, shunday davom ettiramiz. Xo'p,
Yana bir go'zal misol. A kichik yoki teng shu tengsizlik yechimi uzunligi 10 ga teng bo'lsa deyapti. Tengsizlikning yechimi uzunligi degani bunday. Mana tushuntirib ketaman. Demak, tengsizlikning yechimi to'xtang, sorry. Tengsizlikning yechimi -2 dan deylik mana. Plyusdan deylik, +2 dan katta yoki teng x, katta yoki teng 5 bo'lsa misol. Shu tengsizlikning yechimi uzunligi degani ana bu 5 dan 2 ni ayirish shu tushuniladi. Tengsizlikning yechimi uzunligi deganda deylik mana ifodalasangiz mana 2, 5 kiradi ikkovi ham mana yechimi uzunligi degani mana bu kesma tushuniladi. Uni topish uchun 5 dan 2 ni ayirib yuborish kerak. Shu oradagi kesma uch degani. Agar -2 bo'lganda bu -2 bo'lganda 5 dan -2 ni ayirganimizda oradagi masofa 7 bo'lib ketardi, ya'ni qo'shilib ketardi. Ya'ni tengsizlikning yechimi uzunligi degani kattasidan kichigini ayirish tushuniladi. Ya'ni musbat son bu. Kesma va bu kesma bu. Qarang, mana -2 dan 5 gacha bu kesma turibdi. Mana teng bo'lsa kesma bo'ldi. Yengil tushuntirib oldik. Endi ishlab qo'ya qolamiz. Ishlasak bo'ldi ekan. Mahraj berish yo'q ish. Xo'p, bunga 5, bunga 10, surat mahrajini 10 emas, 2, 10 bo'lishi kerak. Buni surat mahrajini 2 ga ko'paytiramiz. Buni surat mahrajini 5 ga. Shunda bizda qolyapti a soddalashtirib yozyapmiz. 5x bu yoqda 5 kare 2x. Sraz yozayin. 10x minus 15. Endi 2 ni 3x minus 1 ga ko'paytiraman. Kasrning oldida ham minus bor. E'tiborga oling. 6x minus 1 minusga ko'paytirsak minus 6x plus 1 bo'ladi. Plus 2. Uzr, mana xatoyim to'g'rilab ketdim. 2 ni 1 ga ko'paytirmayman. 2 kare 3 6, 6x minus 2 bo'lardi. Minusga ko'paytirsam mana plus 2 bo'ldi. Plus 2 bo'ldi. Endi taqsim mahrajda 10 bor. Endi o'zi shu adashib ketishimiz tabiiy, oddiy narsalarda adashib ketamiz. Endi shu joyda ma'zur tutasiz. Endi bu shu endi qolgan soddalashgandagini yozaylik. A kichik yoki teng 10x dan 6x ni ayirsak qolgan 4x minus 13 taqsim 10 kichik yoki teng b. Shu joydan x ni topishim kerakda. Endi proporsiya qilib 10 ni ham b ga ham a ga ko'paytirib yuboraman. Mana bu yerga yozamiz. 10a kichik yoki teng 4x minus 13 dan 4x minus 13 esa kichik yoki teng 10b dan mana 10 ga ko'paytirib yubordim. Musbat son bo'lgani uchun tengsizlik ishorasi o'zgarmadi, e'tibor qarating. Endi mana minus 13 ni ikkita tarafga plus qilib o'tkazamiz. Qo'sh tengsizlik yechamizda. 10a plus 13 bo'lib o'tadi. Kichik yoki teng mana oxirigacha ishladi. 4x kichik yoki teng 10b plus 13 bo'lib o'tdi. Endi x ni topishim uchun 4 ga bo'laman, musbat songa. 10a plus 13 taqsim 4 kichik yoki teng x dan x esa kichik yoki teng 10b plus 13 taqsim 4. Musbat songa bo'lgani uchun yana tengsizlik ishorasi o'zgarmayapti. Keyinchalik ozgina kuchli bo'lib ketganingizdan keyin bu yergacha ham kelish shart bo'lmay qoladi. Uni keyin hozir aytmaymiz endi chalg'itib. Bo'ldi, x ni topdik. X ni topdik. Biz aytdik, masalan, mana 3 dan katta yoki teng x, katta yoki teng 5 bo'lsa, oradagi kesma uzunligi deganda, tengsizlikning kesmasi uzunligi deganda, mana shu kattasidan kichigini ayirish tushuniladi dedik. Mana biz shu joyga keldik. Mana katta oralig'idan katta sondan kichkinasini ayirsak, shu kesma uzunligi kelib chiqadi. E'tibor qaratib turing. Demak, 10b plus 13 taqsim 4 dan ayirib yuboraman 10a plus 13 taqsim 4. Mana shu kesma uzunligi 10 ga teng ekan. Mana kesma uzunligi 10 ga teng. b minus a ni toping degan. 10 ga tengladim. Bo'ldi, mahraj bir xil bo'lgani uchun qo'yib yuborsam 10b minus 10a qoldi. Yeb ketdi 13lar. Taqsim 4 teng 10. Bo'ldi, 4 ga proporsiya qilib ko'paytirib o'tkazib yuborsam 4 ni 10b minus 10a tenglik 40. Endi 10 ni qavsdan olib chiqaman. Mana ikkovida ham 10 bor. 10 ni qavsdan tashqariga olib chiqib bo'lib yuboraman. 10 qavsning ichida b minus a teng 40. 10 ni u yoqqa bo'lish qilib o'tkazib yuborsam 40 ga b minus a teng 4. Azizlar, mana buni ham ishladik. Xo'p, mana belgiladik. Bejavob.
Bitta qoldi. Bitta. Xo'p, nima debdi hozir? Endi bunga juda katta joy shart emas shekilli. Buni ozgina joy bo'shatsak bo'ldi. Xo'p, mana. Buncha joy ham ketmaydi o'zi asli. Ketdik 20-misol. Chalg'itmasin. Agar x'im mana shu, y'im shu bo'lsa, x taqsim y'ning qiymatini toping mana. Bitta tushunchada. Manfidan musbatga uzr, mana 70 minut bo'libdi. Bosilib ketib qoldi. Yana qaytib kiramiz. Xo'p. Qo'limiz tegib ketib qoldi-da mana hozir. 100 bunday qilib mana uni ko'zni bosyapman-da. Mayli. Mayli, mana chiziqli. Ko'rdingizmi mana birinchi test. O'zi shu yerga keldik, mana chiziqli tengsizlikka keldik. Mana shu mavzuni ishlaymiz mana. Bir dona misol qoldi mana 20. Mana yaqinlashtirib olaylik. Xo'p, kompyuterda qiynalganimchalik qiynalmadim, lekin yaxshi xudo xolasa birinchisiga sal tezlashsam bo'ldi ekan. O'zim xatolarimni bilib oldim. Sal tezlashib tushuntirishim kerak ekan. Mayli, endi oxirgi testni sal maza qilib tushunib olasiz. Xo'p. Xudo xolasa endi muammo bo'lmaydi-da. Inshaalloh muammo qilmay ishlashga harakat qilamiz. Xo'p, azizlar. Demak, x taqsim y'ni qiymatini so'rayapti. Mana o'ylang. Surat eng katta bo'lishi kerak, mahraj eng kichik bo'lishi kerak. Shu x taqsim y'ni qiymatini, misol eng katta qiymatini topmoqchiman deylik. Shu x taqsim y'ni eng katta qiymatini topishim uchun suratga eng katta son. Deylik x ga shu oralig'idan eng kattasi. Deylik mayli 3.9, 3 olaylik mana sizga yaxshi tushuncha bo'lishi uchun. 3 oldim. Mahrajga y ga eng kichigini olaman. Shu oralig'idan eng kichigi yana. Oraliq manfidan musbatga o'tyapti, eng kichigi. E'tibor berib turing. Masalan 0.1 olsam, ya'ni y ga. Shu qiymat 30 chiqadimi? Shu x taqsim y'ga qiymati 30 chiqdi shunda. Chunki 0.1 shu oraliqqa kiryapti. Qarang. O'zi 30 degan qiymat bo'lar ekan. Bu ifodaning qiymati 30 bo'la olar ekan. Demak, bu ifodamning qiymati 30 bo'la olsa mana. 3 ni 0.1 ga bo'lsak, 30 da bittadan virgul sursak 30. Demak, qaysi 30 qaysi oraliqqa kiradi? Bunga oraliqda bormi? Bu oraliqda bormi? Bu oraliqda bormi? Bitta shunda bor. Javob B. Qiynalib o'tirish shart emas. Demak, oraliq e'tibor qarating mana. Bunga oralig'imda masalanda sonni olib qo'yib ko'rasizda, mana oddiy senga. Shuni qo'yib ko'rsangiz bo'ldi. Endi biz-ku mayli 0.1 oldik. Endi shu oradan uni y ga mahrajga kichkinaroq 0.1 emas. Undan ham kichkina son olishim mumkinmidi? Masalan 0.001 olsam. Mana shu y ga shu oraliqda bor-ku mahrajga. X ga 3 oldim mayli. Shuni olsam, endi buni bo'lsam nima bo'lib ketyapti? 1 2 3 4. 4 ta 0 bor. 30 mingmi? Kasrning qiymati 30 ming. 30 ming qaysi oraliqda yana B? Minus cheksizlik qaydan kelyapti? Shuni minus qilib olyapmiz-da. Shuni oldiga minus qo'ysam, mana minus 0.001 bor-ku mana shu oraliqda minus 2 dan 3 gacha bo'lgan oralig'ida y ning oralig'ida shu son bor-ku, ana minusligini qo'ying. Endi shu minus 30 ming chiqadi-da. Demak, azizlar, manfidan musbatga o'tganda xotirjam bo'ling. Minus cheksizdan cheksizgacha bo'lib qolaveradi yechim. Buni manfiyligiga bog'liq emas. Bundan bitta musbat oldim xolos. Bu x oralig'i musbat bo'lsa ham shunaqa bo'laveradi. O'zi bitta son tanlab qo'yib ko'rsangiz, o'zi bilinadi. Shu oraliqlardan, yechimlardan chiqib ketadi. Bu sizga test-kor usuli bo'ldi va test-kor usuli bo'ldi. Test-kor Z. Hop, azizlarim, sizlar bilan ustoz Abdulloh Boyev bo'ldi. 73 minut, ya'ni 1 soat 13 minut sarflamiz. Deylik, bundan oldingi testlarimizda kompyuterda yechim qilganlarimda u 1 soat 40 minut shunaqa bo'lib ketadi. Mayli, 20-30 minut bo'lsa ham yutdim. Mana birinchi darsimda inshaalloh 20-30 minut plusga chiqdik. Endi buni YouTube'ga bir amallab yuklab olsak, bo'ldi, har kuni shunday yechim to'xtamaymiz. Tezlashsam bo'lar ekan. Men shuni bildim mana dars oxirida inshaalloh. Ozgina tezlashib tushuntirsam bo'lar ekan. Hammasini birdan maydalashib tushuntiraverdim-da. To'g'ri, kim uchundir yaxshi bo'lyapti-yu. Ko'rib chiqadigan inson ko'rib chiqadigan bo'lsangiz, endi o'tkazib o'zingizga kerakli joylarni ko'rib oladiganlar ham bor. O'tkazib. Unda shunday qilib ko'ring. Bilmaydiganlarga qulay bo'ldi darsimiz. Sizlar bilan ustoz Abdulloh Boyev bo'ldi. Keyingi darslargacha sog' bo'ling, salomat bo'ling deb qolamiz. Azizlar.